Ketdi mana. Va Qo'lingiz qaltirashini bildi. Achchig'i yuz qizarib ketdi. Man yuzdan qizarib ketdi, qarang. Qalbingiz qizardi, qarang. Ko'z yoshlandi. Qara, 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 qara. Ichi qanaqa, qanaqa narsa ekan bu? Tamatli. Wow. Просто tomat. Wow. O'rtoqlar, ichiga achchiq narsa qo'shgan bo'ldi. Masalan, qalampir. Mana qo'shilgan deb eshitdim, no? Но, omadli odamimiz Durmuqon. Ay, ay, от души, от души. Душевно души. Ana, Maqsud Mickey Mouse bilan chiqib keldi. Maqsud soxta deb yozib qo'ydi. Yangi shoxpazli, bunga shox bo'ldi. Nimani tamakiyapti? Voy, tamatli so'kki. Hop, o'rtoqlar, o'rtoqlar. Mana shu Mickey Mouse Maqsudni qiynalishiga atigi qancha? 205 tagina odam obuna bo'lsa bo'ldi. Bizlarni 6100 odam ko'radi. 205 tagina odam hozir obuna bo'lish bosing. Va Maqsud qiynaladi. 2, 2, 5. Aa, Ko'rsatdingmi? Nimaga hazillasha layk bosib qo'yish kerak manimcha. Ahror aka, nimadir deng? Odamlar sizni ko'raman deb kirdi shu efirga. Ikkita unaqa ko'rsataman. Yes. 1 999 601 ta, 603 ta, 604 ta. Do'stlar, obuna bo'lamiz, o'rtoqlar. Lekin men kimron ko'zim qo'ymang. Sal kutib kutib, lekin qiynamasam, просто 2 million bo'lsa, такой, 2 olsam, такой.